Siz islomiy tafakkurni yangilash kerak deyapsiz. Bu fikringizga qarshi emasman, lekin yangilash uchun islomiy ilmlardan butkul voz kechishni taklif qilyapsiz. Bu yangilash degani emas. Aksincha, dinga nisbatan mas'uliyatsizlik va bee'tiborlik sanaladi. Kishi yangi joyda yashashi uchun o'z uyini yangilash kifoya. Islomiy tafakkurni yangilash nomli konferensiyada Al-Azhar shayxi va Qohira universiteti rektori o'rtasidagi munozara. Hadis faniga tegishli qoidalar bizda isbotlangan ilmlarni hosil qilmaydi. Shuning uchun islomni yangicha mezonlarda o'rganishimiz kerak. Ahmad Toyib unga qarshi kuchli raddiyalar berdi. Siz aytayotgan narsalar shaxsiy fikringiz xolos. Ilmiy bahslarga asoslangan xulosalar emas. Boshqalarning oldida qiymatimiz qolmagan. O'zingiz ham bilasiz. Biz musulmonlar bilan boshqalar hisoblashib o'tirmaydi. Trampning Isroil bilan muomalasini ko'rib tepa sochim tikka bo'ldi. Ular hamma yerda bizning nomimizdan gapirib, muammolarimizni o'zlaricha hal qilyapti. Siz tanqid qilayotgan ilmlar tufayli islom dini sharqda Xitoygacha, g'arbda esa Andalusgacha yoyildi. Siyosatning dinga nisbatan pozitsiyasi dinsizlikka yetaklaydi. Butun dunyodagi siyosat islomga qarshi ekanligini o'zingiz ham bilasiz. Ularning maqsadi dinni yo'q qilish. Mana bu kitobga ism sharifingiz bitilgan. Nomi esa yangi diniy asrni yaratish sari. Ushbu kitobda yozilganlar sizning qarashingiz mahir? Bir daqiqa, iltimos. Javobni o'zim aytaman. Agar siz shu qarashda bo'lsangiz, demak, butunlay yangi dinni yaratish tarafdorisiz. Agar bu gaplar sizniki ekanligiga shubha qilsangiz, marhamat qilib o'zingiz qayta o'qib chiqing. Qohira universiteti rektori nimadan g'azabda? Yangi qoidalar o'ylab topishimiz kerak. Ruxsat bersangiz, gapimni oxirgacha aytib olsam. Men bu yerda mehmonman. Mehmonman. Maylimi o'z fikrimni aytib olsam? Haqqim bormi axir? Maylimi gapirsam? Menga shaxsiy fikringiz kerak emas. Muammolar din bilan emas, siyosat bilan bog'liq. Necha martalab bahs munozara qildik, konferensiyalar tashkil qildik. Yana aytaman, islomiy bilimlarning terrorga hech qanday aloqasi yo'q. Bu nomardlarning bir o'yini xolos. Siz fikrlash uslubingizni o'zgartiring. Universitetimiz tashkil topganiga bir necha asrlar bo'ldi. Shu davr mobaynida muhandislik, tibbiyot, qishloq xo'jaligi, dorishunoslik, aviatsiya hamma soha o'rgatildi. To'g'rimi? Gumanitar fanlar ham bor mana. Bir necha ilmiy markazlarimiz ham bor. Hamma soha bor. Hozirgi kunda hatto avtokauchuklarni ham ishlab chiqaryapmiz. Bir-birimiz bilan qirpichoq bo'lishimiz uchun sotib olinadigan mashina yoki qurollar haqida gapirmayapman. Biz o'z ajalimizni o'zimiz tilab olyapmiz. Sizlarga maslahatim, hal qilishga boshqa muammolarni izlanglar.